Рубль. А сколько можно заработать в день? Не знаю. Примерно. Вы сколько зарабатываете? 500, 1000, 200, 300. Я илгизеке битте нерсе да хазыр карай. Турсун, бисун деябс. Хазыр юг жойдан бу туруп деда. Шуну хазыр овар 1 кило чықсан енді 5 рубль. Тома тома күл болур дейді. Темірләді. Аман асы бар. Факат бұны тез-тез еріштіріш керек. Харай, хазыр хана кардан. Верден кәмілді. Mazda öyle kop kop çıkardı. Bir ayga neç pul topadı deysin? Ayga indi 50-60 bin topadı. Yok. Bu girlikçi taşı var artık eğer normalde sokka çiçekken bu sen. Aşı radyatörde şu turuşu da al. Turistom, 500 son, 350 son. Bir çamadan pul çıkıp alışan bu. 120 rubundan. Abi 2-3 kilo çıkardı. 3 kilo çıkardı, ikalası. İlgizeki arvaktı yine bitti minusu şu yeken de çünkü içkenizdeki uklap kalas çıkılmıyorsunuz işte. İçmeseyiz irtirak borasız, sokan kurasız. Dostlar, kısaca reklama. Eğer siz Moskva şehirde bölseniz, hüccetler İngiliz bile muamma bölse, uçbu rakamdaki yurttaşlarımızda telefon kılasılar. Ben malo, tortunma telefon kılışıyla mümkün. Registrasya, registrasyonun prodleniyası, bazadan tekşir veriş, patent, patent oluşka yordam veriş ve bir neçe uslugalar, periyot, notarialnik periyotla hama hama uslugalardı. Dostlarımız taklif oluşadı. Dostlar, telefon kılasılar, manna omdan deseyle 5% çekirme gege bölasılar. Şu bulan bir katordu, gruppaga, adına klasistindeki gruppaga, sılka böladı, komentarege şunu ötaslardı. Hapishanada ham silka qoldirama, bemal o'kirib, hamma savollarga javob topishinglar mumkin. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov hamda mana yonimizda Ilgiz aka. Ilgiz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ilgiz akani bugun biz do'stlar mana shu Rustam Rahmonovni kanalida juda ham bir shov-shuvlarga sabab bo'lib komentariyada odamlar bir-birini so'kib, Ilgiz aka alkash, unday, munday degan shov-shuvli barcha gaplarga javob berish maqsadida mana shu Ilgiz aka va'da qilgan narsani, ya'ni o'sha buxtadan haqiqatdan ham kuniga 1000 so'm, 1.5 ming topamiz deganga Rustam Rahmonov ozgina ishonmaganday bo'ldi-da, keyin mana shu video lavhani qilishga harakat qildik. Bugün hazır Ilgiz aka ana şu buxtalarni ko'rsatib, buxtalardan va qanaqa narsalarni olib va nimalar qilib, dvorniklar bir kunda necha pul topishlarini sizlarga ozgina bo'lsa ham yoritib berishga harakat qiladi. Qani unda biz videoni boshlaydik. Faqatgina videoni oxirigacha ko'rganingizdan keyin kommentariyaga o'zingizni xulosangiz yozing. Bular bo'lmas qo'shtirnoq ichida gaplar yozib, odam asabiga tegmang faqat. Ketdik Ilgiz aka. Aziz vatandaşlar, cüleyen köpçülüğüyle yazdığıyla komentariyaga bunun olduğu videoda Ilgiz akaga yordam berişti önüge boşka kinalıp olan insanlar yordam berseng bölmeydi mi? Degen komentariyalar cüleyen ham köp. Mana bir onaxon, Musofir Dürgen onaxon özün turmuş örtoğudan ayrılıp olgan. Sıkas turmuş örtoğu insult bölüp vafot etken. Onaxon ise uçta farzandı bilan kop getip ozı mana Musofirçilikde kinalıp yürüptü. Kanay kılıp yerini şu Gruz 200 bilan O'zbekistonga olib ketishini bilmayapti. O'sha onaxonda ozgina video lavha qo'yib beraman. Ko'ringlar do'stlar, mana qo'ldan kelguncha yordam beringlar. Kuch birlikda albatta. Assalomu alaykum vatandoshlarim. Men O'zbekiston fuqarosi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanidanman. Moskva oblastida oilaviy ishlaymiz. 8 yildan beri 3 nafar farzandim bor, voyaga yetmagan, maktabda o'qiydi Rossiyada. Bugun ertalab soat 6 da erim insultdan vafot etdi. Hozirgi vaqtda morgda. Shunga qo'lim kaltalik qilyapti. Agar qo'llaringizdan kelsa qanchaki siz yordam qilsangiz. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Vatandoshlarim. Eğer menden kaytmasa, Xudodan kaytsın. Rüstemcan, öke başka audio, video zapis kılıp bile olmayayım. Ben bari şey yazdım sizden, iltimas. Eğer kolunuzdan kimse hareket kılıp yardım kıvarayım. Yerimde alıp geçişe imkaniyatım yok. İşte balamda taşıp git olmayayım. Ben bir de taşıp geçişe karındaşlarımsam, ağaynılarımsam yok. Şenge, mecburmam ballarımdan alıp geçişe. Dedesi bilen birge, sizlerden iltimas kılıp sorayım ben, yardım biringler minge,
Şu dedesini alıp git şuna. Коробкалар турупту, кардонлар. Мана şu кардонлардан алып жыгып коясыз да. Кейин мана бурчакларга темир ташлап кетет, яки керексиз нерселерди ташлап кетет. Ошаны сиз аласыз да, алып барып жыгып, кейин опа менен гаплашыңчы мана, күнүгө неч пул топ алады опа менен? Egzaga gaplasha olasizmi? O'zim opam. Hayo mana mana kollega bilan. Ha bular, bular yig'inyapti. Yo so'ray olamiz u qancha pul topadi. A можем вас спросить? Сколько можно зарабатывать в день вот допустим, собирая какой-то предмет? Не знаю, вот я хожу. Ну-ка, можно посмотреть? Не, просто покажу, да? А что это? А, просто бутылка, да? Бу А сколько стоит? Да? Рубль. А сколько можно заработать в день? Не знаю. Примерно. Вы сколько зарабатываете? 500 тысяч примерно. Или 200, 300. На 100 рублей нужно, знаете, сколько баночек забрать? А это трудно, да? Конечно. Не, реально это, допустим, 1000 рублей в день заработать? Молодые есть, ходят. Да что, господи, ерунду-то молодые. Молодые ходят. Нет? Нет, нет. А 500 рублей? Нет. 500 тоже невозможно? Нет. А можно у вас спросить, вот, да. Почему вы это делаете? То есть... А потому что на лекарство собираю. На лекарство? Да. Серьезно? Конечно, не Давай. На водку же. Точно, да? Да. Давайте я вам помогу тогда. Ой, ну, что, мне вот. Неудобно. Вот. Спасибо вам большое. Ой, да? Это вам на лекарство. Ой, спасибо вам большое. Господи. А все вы большое. Сегодня можете не работать. Просто купить себе лекарство. Хорошо. Ну, все. Мне надо идти в аптеку. Всего доброго. Спасибо вам большое. Удачи вам. Здорово. Ну, Эльгизаке, көрдіскі бұна? 200-300 топса бөлады, дейді. Енді бұл кемпір кішілер, конечно. Шекен, жүрады, да. Ilgizaga hozir bu ayol e'tibor qilib qaradim faqat pivani banishnimay pivani idishini olib yuribdi lekin bu boshqa narsa yig'olmaydi o'sha narsadan kuniga 200-300 bo'lsa ham bunga yetadi endi hammani o'zini tohasi bor ekanda siz farq yo'q siz lubeni olasiz hamma temir kabel apparatura kiyim yaxshi siz tanlab o'tirmaysiz tanlab o'tirmayman faqat pulga nima yo'q Ketadigan narsa bo'lsa, yaxshi narsa, qadrli. Любой narsa, ular onlar. Значит, siz professional ekansiz-da? Mana qarang, mana bu yerda kardon turibdi. Mana shunaqa kardonlarni kinosi yoki bir donatimiz qanday hisoblanadi? Mana mana shu kardonni olib, apparatga qilib, yig'ib, bog'lab, pechatlab qo'yish. Demelerle bağlı. Yemkilege göre göre obar taşat taşat koydu. Bu kança pul duradı bunu hazır? Bu hazır biyette bana numaralarda ağırdı 4-5 numara oradan alıyor. Kilası mı? Kilası. Uzak mı? Ki yani o kağıtla bu kımmat. Kop kop. Yani ağır. Bir kapı 50 kilo 60 kilo. Kitaplar ağır. Yo Ilgizaka bitta narsada hozir qarang 4 so'm 5 so'm deyapsiz. Hozir yo'q joydan bu turibdi-da. Shuni hozir og'ir 1 kilo chiqsangiz 5 rubl. Toma-toma kul bo'lar deydi. Qarang, mana bu yerda Pechorochka magazinda mana qarang. Mana bu magazinda siz aytganda o'sha narsalarni tashlaydigan joy. Qarang, hozir mana kardon bor-a. Bu magazindagi bilan domni oldidagi nuqtalardagi Biznes qanaqa endi u? Kardonsiz, bu yerda kardon har kuni shu temir o'shalarni yig'ib-yig'ib olib borsangiz, bu ham bir oyiga ancha daromad bo'ladi deydi. Bo'ladi-da, masalan, mana bomjay yurgan bomjay ham kuniga yo'q deganda
Yo deganda 1000 so'mdan 1.5 minggacha topishadi. Ichishadi da faqat. Yo, faqat ichishadi. Shuni siz ko'rsatishingiz kerak-da. Qarang, hozir mana bu yerda keyin mana shu Petyorochka magazinlardan narsalar chiqadi deydi. Ha, yo'q, unda endi hazar qilmagan uruslar olishadi. Bu yerga tushgandan keyin xo'p qarom. Faqat soat 6 da 5 da nimalar o'zi tarqatishadi. Sklad ochiladi. Soat 6 da 2-3 ta magazinlar bor. Xotinlar keladi, do'rinlar keladi. Qancha prilavkalarni bo'shatsam, har xil produktlarni odamlarga tarqatib beradi. Shuni o'rganib. Magazin bo'l. Значит, magazinning buxtalarida zo'r narsalar tushishi mumkin. Ha, tushadi, конечно, tushadi. Endi hali ovqatga nima hazar qilaman? Yo, bu ovqat bu yomon narsa, chunki organizmga surog'i o'tgan narsa kirsa, ertaga atrovlenna degan narsa bo'lgandan keyin. Lekin araq ichsa atrovlenna bo'lmaydi. Araq. Medni kabelda. Mazda ula qop-qop chiqadi. Bir qop 300 so'm, bir kilosi 300 so'm. Mana bunaqa yaxshi kiyim kechaklardan bir joyga ilib qo'yadim bu yerda bir chekka. Ha, bular hozir bu yerda musorga o'tgan. Bular o'tvorga, bu yerda 100 ta odam bo'lmishlar. Bu ichkariga kirib kovlab olasizlarmi? Yo. Ichkariga kirib olmaymi, o'zi bor narsa ko'rinadi, yaxshi narsa. Yo, yonida puxtan oldi. Yo, ichida bo'ladi, yaxshi narsalar. Manaqa proizvodniy ustaga kelaga. Doqchisay, asosiy proizvodniy qoplar bo'ladi. Dvorniklar ko'pchisi nima hazar qiladi, keladi, qaraydi, qoplarni kesmaydi. Yo, ular balkim hazar qilishda emas, prosta uyalishda emas. Odamlar qarasa bir o'zi boshqacha bo'lishi mumkin, lekin kechki payti hamma ovga chiqadi emas. Ovga chiqadi, ha. Mana parnatda borsangiz, u yer dvorniklarni hammasini kontaynerlari bor, qulplari bilan. Ha, kechqurun kelishi, qorong'ida 9-10 da kelishib hamma narsani yig'ishtirib topib qo'yishadi, qulplab. Ozonda yana ertablan chiqib, yana bir peresortirovka qiladi, kerakli narsalarni. Oborudovaniye bormi, elektr apparatlar bormi? Taxminan bir oyda bir yaxshi ishlaydigan dvornik necha pul topadi deb o'ylaysiz? Siz bilasiz-ku. Ha. U mana tozalash dvornik degani men supurib emas, men mana shunaqa divizionalarda. Divizionalar mana hozir dvorniklar juda yaxshi nima bo'lgan, u haliga ko'p hammas pashta tagida velosiped bor. Kez yurish kerak. Ular ko'rsatmaydi-da bu. Necha pul topadi? Bir oyiga necha pul topadi deysiz? Oyiga endi 50-60 ming topadi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Lekin menga bittasi aytganda 10 ming, 5 ming topamiz oyiga degan. Yolg'on gapmi bular? Hammasi. Kibitkalarni qarasangiz, mana nimalarni kichkina xonalari, podvollar. Kartondan patologgacha yig'ib tashladi. Temirlar bormi, xavodilniklar bormi, apparatura bormi. Odamlar chiqarib, shundoq podyezdga chiqarib qo'yadi. Dvorning birinchi ertalab tayyor. Lahm go'sht. Ha, eshikni ochdi. Pozhalosta. Telefon qiladi, o'g'illar mashinadan kelib, o'zlari taraziga tortib oldi. Kimdir olib ketsa. Bu nima, mana korobkani ichida nima? Ergiz aka? Bo'shmi korobka? Bo'shmi? Ha, nima? Unitas bo'lsa kerak-da. Ha? Upakovka qilib qo'ydi, ichida bir nima bordir. Bir chamadan pul chiqib qolsa mumkin shuna chiqar. Bu endi vriyat li. O, mana Yilgiz aka unitas aka. Ozgina nimangiz bo'ldi? Ilhom kelib ketdi. Pul degandan keyin. Ilhom keldi. Ay.
Buni qilish kerak. Qani rezultati qani? Haqiqatdan bormi ekan? Siz faqat shu o'tgan videoda ham aytayapsiz-da, pul topyapti odamlar deysiz. Men shunga hayron qoldim-da. Haqiqatdan bugun bir ko'rish kerakmi-da bir ketib qo'yadi. Aylanib. Blogerlikni tashlab yubordik agar normal soqqa tushayotgan bo'lsa. Do'stlar, yana bitta buxtaga keldik. Ilgiz aka, atrofida hech narsa yo'q ekan. Ichkarida biror nima bo'lishi mumkinmi bu yerda? Ha, mana radiatorlar. Voy. Bu radiatorlar. Bunisi nima? Bu kombinirovni, vatorni bor, misli bor, alyuminiy bor. A shu radiatorlar shu turishida 400 so'm, 500 so'm, 350 so'm atrofida bo'ladi. Buni tuzatsa bo'ladimi yo bu musormi bu? Bu tashavorgan. Zavodga ketadi. Zavodga? Ha, zavodga ketadi. Qaytadan ishlaydimi? Qaytadan ishlaydi, yiritib. Yangi radiatorni chiqaradi. Necha pulga sotsa bo'ladi Ilgiz aka buni hozir? Shu turishida mana ikkita mana buni. Hozir olib borib sotib ko'ramiz. 200 so'm nimasi? Latunni nimalari bor? Alyuminiy bor. Aqbaqi bilan 350-400 so'm chiqib qoldi. Mana hozir buni olib borib sotamiz. Prioga olib borsa. Ko'rsatasiz-a kim olishini? Ketdik bo'lmasa, ko'taring. Men temirlar men olaman. Qani, haqiqatdan ham shundan pul bormi ekan? Ketdik ko'ramiz. Qolgan joyimiz. Qolgan joyi alyumin, ichlari mis. Agar misr bo'lgan. Siz o'zingizni tanishtiring. Kuyib qolgan. Aka, siz qayerdansiz? Men aka Tojikiston Dushanbedan, shu yerda metal yig'aman. Ha, metal yig'at. Endi Ilgiz aka metal olib keldi-da sizga. Metal olib keldi. Siz hozir mana shuni qanchaga olasiz? Mana bu kilosi 120 rubl mana bu. 120 rubldan? Mana bu ikkovi 3 kilo chiqadi. 3 kilo chiqadi ikkalasi. 283 kilo chiqadi. Endi obshi mana shuni hozir Ilgiz aka sizda bersa, siz Ilgiz akaga necha pul berasiz? 350-400 rubl bo'ladi. Bitta radiator. Bitta radiator. Ilgiz aka, siz yomon biznesmen ekansiz. Qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Bu hozir Ilgiz aka shunaqa narsalarni yig'ib, ko'p yig'ib qo'ygan bo'lsa, sizlar bemalol kelib, Ilgiz akaga pulini berib olib ketasizlar. Ana Ilgiz aka, haqiqatdan bo'lar ekan. Qarang, bitta radiator. Ha, bu radiator emas. Ba'zida mana udachnik tushib qolsangiz, udachnik tushib qolsangiz. Men eng ko'p topgan vaqtim o'tgan yili bo'lgan. 16 kilo latun shundoq birdaniga urqobdan chiqdi. Yo'g'a? Ha, 16 kilo latun. Bu degani 170 so'mdan 2500-2400 degani. Shunda 15 minut, 10 minut ichida shundoq chiqib, shu qopni shundoq ochsam, hammasi latunning nimalari. Palislar. Ну, мислар болады, проводлар болады. Ну, енді мысалы үшін, фақат сағатыны білеш керек, ерінмаш керек, тез-тез жүріп. Харакет қылыш керек. Харакет қылыш керек. Ошанда бұл. Кім бірінші барса, шүнеке? А, барака болады. А, енді ұқылап, кечелары ішілемей, күндізі, хамы өткеннен кейін, құтылада іштім оқымағанда, ішінсе топ. Ilgiz aka, aroqni yana bitta minusi shu ekanda, chunki ichgandan keyin uxlab qolasiz, chiqa olmaysiz ishga. Ichmasangiz ertaroq borasiz, soqqoq urasiz. Ha, ha. Mana ko'ryapsizmi? Ichgandan keyin odam birinchidan fizikki uje unaqa ishlanmay qoladi. Qutaga tez-tez chiqib, og'ir narsalarni ras-ras olib, kes qilib 15 minut, 20 minutda ikkinchi qutda, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi ketadi. Ichki olsa, u bitta puxtada yarim soatlar mana qilib chuqurlanib o'tiraveradi. U nima bor ekan, nima yo'q ekan, boshini. Aka, ismingiz kim edi sizni? Bahrom. Bahrom aka, necha yildan beri ishlaysiz mana shu sohada? 3 yildan beri. Shu 3 yildan beri o'zingizni mana shunaqa mehnatingiz bilan tirikchilik qilasiz, to'g'rimi? Bir xillar aytadi, uyalaman, unaqa qilaman. Chunki siz o'g'irlik qilayotganingiz yo'q. Yoki birovni aldayotganingiz yo'q. Halol mehnat qilyapsiz. Rossiyaga hammamiz ishlagani kelamiz, to'g'rimi? Mana shu sizga katta rahmat. Shunday bizga yordam berdingiz, ko'maklashdingiz, yoritib berdingiz. Buni xalq ko'rish kerak-da. Biz xalqqa ozgina sababchimiz yoritib beramiz.
mana musofir yurtda mana shunaqa qilib odamlar pul topadi. Hamma har xil o'ylaydi-da. Shuncha ko'pchilik tushunmaydi. Oxlatib yurtdi. Ana. Qilmagan. Biz asnoloy dvorniklardan olamiz. Dvorniklar ko'pincha metal beradi bizga. Dvorniklar sizga metal berasiz, pulini berasiz. Sizni biznesingiz shu. Men ustiga endi 5 rubl, 10 rubl qo'shib mana bor sotaman. To'g'ri, yig'i bir gazel, bir gazel. Gazelda yuraman men. Sizni ham bir telefon nomeringizni olib qolsaydagi, mana shunaqa bir gazeldan mana shunchadan olib, mana shunchadan olib borib sotdim. Degan nimani bir isbot dalil qilish uchun ham bir video lavha qilsak bo'ladimi siz bilan biror? Nimaga bo'lmaydi? Bo'ladi. Gap yo'q, unda sizga bilan gaplashamiz. Ishlaringizga omad. Ular ham shu topganingiz to'ylarga buyursin. Uy-joy qiling, mashina oling deydi-ku. Bir yaxshi niyat bilan kelganmiz hammamiz. Bu endi biz sababchi bo'lib xalqqa ozgina yoritib bersak, xalq ko'rsin demoqchimizda. To'g'ri. Mana bugun Ilgiz aka mana shu akaga 500 mi 400 rublga mana shu narsani sotdi. Oddiy bitta radiator. Balkim agar ertalabdan beri yurganda undan 3 ta topganda Ilgiz aka nima ish qilar ekan? Bu ulug'imiz qayerdan topib kelib ekan endi bu qizig'i. Ha, sizni qiziqishingiz Ilgiz aka nima ish qilar ekan? Ilgiz aka mana shu joylardan deyapti, buxtadan borib narsalar olib sotsa bo'ladi degan narsani bizga yoritib berdi. Video qildik shu. Hozir 4 ta buxtani borib ko'rdik. Mana buxtalarda karton turibdi deyapti, banishnoviy pivani idishlari deyapti. Har xil narsalar olib. Pivani idishlarini ham olamiz biz. Mana 45-40 rubldan alyumin sotdi. 1 kilosini. 1 kilo. Donasichi. Donasi 1 rubl. 70 1 rubl. Hozir ham bitta ruski ayolni ko'rdik. Kampir shu yig'ib yuribdi ekan. Mana shu narsadan kuniga 200-300 rubl topaman dedi. U faqat banishni topar ekan. A bu Ilgiz aka professional ekan. Xohlagan narsani oladi. Mana buni olib kimdi qara? Misol uchun ko'chadan banka terib yursangiz, vaqtingiz ko'p ketadi. Men u ovqatxonadan, kichkina bachoqlardan termayman, vaqt ketadi. U ofislardan olib kelib 300-400 ta banka shuni bog'lab tashlab qo'ygan vaqtlari bor. Kelasan 200 ta, 250 ta, 3 ta, 2 ta, 3 ta katta polni banka chiqadi. Mana 500 ta, 600 ta, 5000 ta. Aziz vatandoshlar, sizlarga o'zimizning shogirdimiz Mat Musayev kanalini taklif qilaman. Albatta do'stlar, kiringlar, ssilka kommentariyada, opisaniyada ham bo'ladi. O'tib obuna bo'linglar. Do'stlar, shunaqangi yosh video blogerlarga motivatsiya bo'lish uchun kanalga kirib obuna bo'lib, mening nomimdan salom aytib qo'ysalar, buni juda ham xursand bo'lardim. Kanalga obuna bo'lish uchun Mat Musayev kanaliga kommentariyaga kirasizlar. Ssilkani bosib kanalga kirasizlar. Aktivatsiya tugmachasini bosib qo'yasizlar. Keyin esa qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar. Shu bilan hamma bo'lsin. Sabr qiling.